Ko'rib turganinglardek, Nubit firmasidan batareykali perforatorlarimiz даже 2,5 tonnagacha yuk bemalol ko'tarib, 10 metrdan tashlab, 15 metrdan qo'lingizdan tushib ketsa ham bemalol ishlab beradigan batareykalarga ega perforatorni olib kelamiz. Hozir bitta sizlar bilan ishlatib tomosha qilamiz bu. Mana shu perforatorimiz bo'ladi. Batareya mashinani tagida qolib ketgan. Bemalol ishlab beraveradi. Переключатель lari ham даже nimasan sen deb qo'ymadi mashinani. 3 tonna mashina ustidan bemalol oqlab, oqlab emas, depalab o'tib ketdi. Buni 2,5 metrdan emas, 15 metrdan tashlab yuborsangiz ham hech narsa bo'lmasdan ishlab beraveradigan 6 oy garantiyaga ega perforatorlarimiz bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Toshkent shahricha доставка miz bor. Именно shu depalanganimizni скидка da berib yuboramiz. Sababi mana yer ozgina царапка bo'ldi. Shuni hisobiga, yerga ishkalangan hisobiga скидка qilib berib yuboramiz.